Assalomu alaykum, muhtaram obunachilar. Yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshi. Bu yerda yana где-то bir 5 joy bor edi. Bir joy sotilmay turadi. Shu bir joyimiz savdo qo'yibmiz. Hammasi sotilib bo'lgan bu yerda. 100% pishgan kalish, центральный kanalizatsiya, shahar propiska, документы tayyor, suv, свет, gaz, transport, internet, hamma taraflama qulay. Bog'cha. Oluvchilar nasib etsin, joyimiz zo'r joy. Bu yerda kichkina gul bog'i. Bu yerni olgan odamlar, ko'p odamlar beklab bitdi. Xohlasangiz beklab qo'yasizlar, xohlasangiz ochiq turadi. Joyimiz, muhtaram obunachilar, tayyor joy. To'g'ri girib yashidan döşab turibdi. Faqat kiyim kechaklar bilan kelaverasiz. Joy umuman gap yo'q joy. Lava to'shalgan. Умывальник lar, rakovinalar. Ko'rib turibsizlar. Antennalar, rozetkalar, pulkodan mebellari. Lava to'shalib turibdi yine. Perdelerine вообще gap yo'q. Yine perdeler ham chiroyli. Даже davrakada светильник lar bor. Ko'cha tarafdan, ichon tarafdan izina chiqadigan yerlardan. Ya, birinchi o'ng tarafdagi zaldan boshlaymiz. Zalimizda yana perdalar qo'yilgan. G'alva to'shalgan, свет lar ham ajoyib свет da bo'lib turibdi. Yine joy. Tayyor joy, muhtaram obunachilar. Duo gap yashayverasizlar. Bu yerimizdan mini zal. Yine mini zal. Спальня deb qo'yadilar ko'p odam, lekin mini zal bu. Ayol kishilar o'tirsa bo'ladi отдельно. Потолок lar ham gipsokarton. Eshiklar ham oppoq. Yaxshi ishlardan qo'yilgan. To'g'rimiz birinchi этаж, санузел и душевой kabinalari bor ekan. Qimmatini смеситель lar qo'yibdi. Bu yerimiz to'g'rimizda котёл zamonaviy o'rnatilgan. Ya. Кухня mebellarni ko'rib turibsizlar. Ya. Hamma narsasi o'rnatilgan. To'g'rimizda oyna qo'yib turibdi. Дымоход lari bor, ventilyatsiya, hamma narsalari bor. Pollar тёплый pol. Arka tarafımızda ham joy bor. Bu yerda ham bir навес etib, spalarni qo'yib, salimchoqlarni qo'yib, chiroyli o'tirsa bo'ladi. Qisqacha ko'rsataman. Kuyish bilan o'tish kerak yaratish uchun. Endi ikkinchi этаж ga chiqamiz. Bismillah, oppoq zinalar. Bu yerda registrlar qo'yilgan. Светильник lar ham qo'yilgan. O'ng tarafimiz спальня. To'rtta, uch yarim, xudo xohlasa, спальня. Bu yerda yana lyustralar qo'yilgan, ajoyib. To'g'rimizda yaqin mini zal. Birinchi этаж dagidek. Bu yerda bir pardalar qo'yib berilsa, dim yarashib turadi. To'g'rimiz ikkinchi этаж, санузел, умывальник lar qo'yilgan, unitaz и to'g'rimiz душевой. Bu yerimizda yana lyustralar qo'yilgan. И bu yon tarafimiz холл, to'g'rimiz balkon. Городской больница ning yanında, muhtaram obunachilar. 100% pishgan kirish, ikki этаж ham plita, bu yerda bir dona xom kirisham yo'q. И kanalizatsiya центральный. Muhtaram obunachilar, joy kerak bo'lsa chiqaveringlar bemalol. Menda zo'r joylar bor, hol joy. 99'lik 554 55 İlham Joy kanalı. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qilinglar. Pol laminat. Lyustralar qo'yilgan. Gipsokarton. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha darsladi. Muhtaram obunachilar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi o'rinda ko'rishguncha xayr, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Layk ayamanglar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Ishsizlar bilan hormanglar.